Joriy yilning 24-yanvar kunidan boshlab Xalq ta'limi vazirligi tomonidan umumta'lim maktablarida ta'lim jarayonining onlayn shaklida bo'lishi ma'lum qilingan edi. Biroq ayrim voyaga yetmagan bolalarning kattalar tomonidan nazoratsiz qoldirilishi oqibatida masofaviy o'qishga mas'uliyatsizlik bilan qarayotganlari, vaqtlarini behuda uydan tashqarida o'tkazayotganlari achinarli holatlarni yuzaga keltirmoqda. Eng tashvishlisi bolalar tarbiyasiga birinchi mas'ul bo'lgan ba'zi ota-onalarning o'zlari ham farzandlari qayerda ekanligidan bexabar. Bugungi globallashuv davrida kundan kunga bola tarbiyasidek nozik masalada murakkabliklar ortib borayotgani hech kimga sir emas. Voyaga yetmagan, hayotda hali oq qorani yaxshi ajrata olmaydigan bola maktabda ham, uyda ham bo'lmay, kattalarning qarovisiz, e'tiborsiz qoldirilsa, bilib-bilmay jinoyatga qo'l urishi, turli huquqbuzarliklarni keltirib chiqarishi yoki yomon niyatli kishilarga aldanib qolishi hech gap emas. O'tgan 2021-yilning 12 oy mobaynida voyaga yetmaganlar tomonidan 2262 ta jinoyat sodir etilgan bo'lib, yil davomida sodir etilgan jinoyatlarda 2595 nafar voyaga yetmagan bolalar ishtirok etgan. Ulardan umumta'lim o'quvchilari 1855 nafarni, akademik litsey va kasb-hunar kollej o'quvchilari 276 nafarni, o'qimasdan va ishlamasdan yurganlar 224 nafarni, ishlaydiganlari esa 240 nafarni tashkil etgan. Bolalarning uyda, ko'chada, maktabda, jamoat joylarida, transport va yo'lning avtomobillar harakatlanadigan qismida xavfsizlikni ta'minlash, ularni har xil huquqbuzarliklarga aralashib qolishi yoxud jinoyat qurboniga aylanishlarining oldini olish maqsadida ota-ona va kattalar doimo bolalarning kunini to'g'ri taqsimlab berishi, ular bilan tez-tez muloqotda bo'lib, nazorat olib borishlari lozim. Har bir ota-ona avvalo dilbandining hayotda o'z o'rnini topishiga ustoz, ko'makchi va maslahatchi bo'lishi zarurligini unutmasliklari kerak. Shundagina farzandlarimiz qing'ir yo'lga kirib qolmaydilar va ular bilan bog'liq favqulotdagi vaziyatlar ro'y bermaydi. 2021-yilning o'zida 64195 nafar voyaga yetmagan bolalar ichki ishlar organlari tayanch punktlariga keltirilgan. Ulardan umumta'lim o'quvchilari 49168 nafarni, kasb-hunar kollej o'quvchilari 11526 nafarni, akademik litsey o'quvchilari 473 nafarni, maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchilari 279 nafarni, o'qimasdan ishlamasdan yurganlar 2547 nafarni, ishlaydiganlari esa 202 nafarni tashkil etgan. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlar, turli fojialar voyaga yetmagan yoshlar bilan bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Eng dahshatlilari esa yo'l transport hodisalarida ro'y berganlari. Tahlillarga ko'ra, aksariyat hodisalarning ko'payishiga ota-onalarning e'tiborsizligi, voyaga yetmagan farzandlarini nazoratsiz qoldirishi natijasida sodir bo'lmoqda. Joriy yilning 30-yanvaridan boshlab respublika hududi bo'ylab diqqat piyoda tadbiri boshlandi. Piyodalar ishtirokidagi hodisalarning sutkaning qorong'u vaqtida sodir etilganligini hisobga olgan holda tungi vaqtlarda piyodalarning, ayniqsa bolalarning avtomobil yo'llari yoqalarida tartibsiz harakatlanmasliklariga e'tibor qaratilmoqda. Bolalar bilan bog'liq kutilmagan vaziyatlarni oldini olish hamda bu boradagi profilaktik tadbirlarni kuchaytirish maqsadida mahallabay ishlash tizimi yo'lga qo'yilib, har bir mahalla raislari va profilaktika inspektorlarini jalb qilgan holda targ'ibot ishlari tashkil etilmoqda. Statistik ma'lumotlarga asosan 2021-yilning 12 oy yakuni bo'yicha 1621 nafar voyaga yetmaganlar ishtirokida yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, natijada 263 nafar bola halok bo'ldi. 1408 nafari esa turli darajada jarohatlandi. Sodir bo'lgan ayanchli holatlarning lavhalarini ko'rsatmaymiz. Lekin doim yodda tutishimiz kerak, yo'l transport hodisalarining qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari har birimizning yaqinimiz bo'lishi mumkin. Barcha piyodalardan yo'l qatnov qismini kesib o'tishi uchun piyodalar o'tish joyidan foydalanishlarini, o'tayotgan vaqtda yo'l belgilariga amal qilib quloqchin va gadjetlardan foydalanmasliklarini, kattalardan esa bolalarni avtomobil yo'l yoqalarida nazoratsiz yurishlariga yo'l qo'ymasliklarini so'rab qolamiz.
Har bir insonga ota-ona bo'lishdek baxt berilar ekan, unga farzandining tinch va farovon yashashi, zarur paytda himoya qilish, to'g'ri tarbiya berish va ayniqsa hayotda o'z o'rnini topishiga mas'ul bo'lishdek sharafli vazifa ham yuklanadi. Bu farzni bajarish uchun esa ota-onaning o'zi dilbandiga chiroyli o'rnak bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Shunday ekan, farzandlarimizning xavfsizligiga bee'tibor bo'lmaylik.